Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan har doimgidek turfa olam. Bugungi sondagi roligimiz orqali biz sizning e'tiboringizga O'rta Osiyo xalqlarining bir-biridan ajratib tashlanishi, aniqrog'i milliy hududiy chegaralanish o'tkazilishi bilan bog'liq bo'lgan siz bilishni istagan va siz so'ragan ma'lumotlarni taqdim qilamiz. Marhamat, tomosha qiling. Mashhur yozuvchi Gerbert Uels yozganidek, Kremlning buyuk xayolparasti hisoblangan Lenin boshliq bolsheviklar partiyasi bosh bo'lgan Sovet hokimiyati Turkiston mustaqilligi uchun kurashgan vatanparvar kuchlar harakatini yo'q qilishga muvaffaq bo'lgandan so'ng, endilikda bu hududda uzoqqa mo'ljallangan o'z makkorona rejalarini amalga oshirishga kirishdi. Tarixdan ma'lumki, O'rta Osiyo hududida qadim-qadimdan tili, dini, tarixi, madaniyati, an'analari bir-biriga juda yaqin va mushtarak qardosh va qondosh xalqlar yashab kelgan. Bu zaminda istiqomat qilgan o'zbeklar, turkmanlar, tojiklar, qozoqlar, qirg'izlar va qoraqalpoqlarning xo'jalik hayoti, turmush tarzi, udumlari ham o'xshash bo'lib, ular shu muqaddas ona zaminni o'zlarining asl vatanlari deb bilganlar, buni ham bilasiz. Biroq, ming afsuslar bo'lsinki, xini yorgan va shaxsan iblisning o'z qo'li bilan qazgan quduqdan suv ichgan Lenin boshliq Sovet hokimiyati tarixan bir yagona hududda yashab kelgan birodar xalqlarni bir-biridan ajratib tashlash, ularni birlashib yagona davlat tuzishlariga izn bermasligi uchun butun choralarni ishga soldi. Bundan ko'zda tutilgan bosh maqsad o'lka xalqlarining birlashuviga, o'z istiqlolini va istiqbolini birgalikda bunyod etishiga yo'l qo'ymaslik. Shuningdek, shu asosda markazning bu yerdagi hukmronligiga, sotsialistik qayta qurish jarayonining avj olishiga keng maydon yaratish edi. Shu maqsadda Turkistonni milliy o'ziga xoslik, til birligi asosida bo'lib tashlash g'oyasi ilgari surildi. Markazni bu razil rejasini bajarish esa Turkiston ishlari bo'yicha maxsus komissiya, Turk komissiya zimmasiga yuklatildi. Markaz mo'ljallayotgan milliy siyosat mazmuni mohiyatidan xabardor bo'lgan Turkistonning ilg'or ziyolilari, uzoqni ko'ra bilgan donishmand arboblari o'lka birligi, yaxlitligini, uning qardosh xalqlari jipsligini zo'r berib himoya qilishga urindilar. Biroq, o'lka jilovini qo'lda mahkam tutgan bolshevik mutasaddilar ularning haqqoniy fikrlarini umuman hisobga olmadilar. Bu bilan birga, o'sha bolsheviklar yagona va mustaqil Turkiston g'oyasi uchun kurashgan vatanparvar kuchlar milliy ziyolilarni millatchilikda, turkparastlikda va Sovet hokimiyatiga qarshilikda aybladilar. Shunday qilib, O'rta Osiyoni milliy hududiy jihatdan alohida respublikalarga bo'lib tashlash masalasi bir necha bor markazda, Turkiston, Buxoro, Xorazm respublikalarida, ularning kompartiyalari plenumlarida, shuningdek, ularning faoliyatini muvofiqlashtirib turuvchi organ, kommunistlarning markaziy komiteti O'rta Osiyo byurosi plenumida muhokama etilib, mahalliy xalqqa kuchli bosim o'tkazib borildi. Keyin 1922-1923 yillarda yerli millatlarning bir qator rahbar xodimlari Sovet hokimiyatining Turkiston, Buxoro va Xorazm respublikalarida olib borilayotgan milliy siyosatiga ochiqdan-ochiq norozilik bildira boshladi. Ammo ularning fikr qarashlari noto'g'ri deb topildi va o'zlari faol siyosiy hayotdan chetlatib yuborildi. Markaziy komitet, qolaversa, ularning O'rta Osiyo byurosi, Turkiston, Buxoro va Xorazm kompartiyalari faoliyatiga ta'zik o'tkazib, milliy hududiy chegaralanish o'tkazish siyosatini ma'qullab qaror qabul qila boshladi. Milliy hududiy chegaralanish masalasi dastlab 1924 yilning 5-aprelida Markaziy komitet siyosiy byurosida, 11 mayda esa Markaziy komitet O'rta Osiyo siyosiy byurosida ko'rib chiqildi. Unda O'rta Osiyo respublikalarida milliy chegaralanish loyihasini tayyorlovchi maxsus komissiya tuzildi.
Loyiha kommunistlarning O'rta Osiyo byurosini 1924-yil 2-iyundagi yig'ilishida muhokama etilib, bir ovozdan ma'qullandi. Bundan norozi bo'lgan mahalliy aholi vakillari, xususan Xorazm Respublikasining bir guruh mas'ul xodimlari, Turkiston va Buxoro vakillari va boshqalar yagona Turkistonni bo'lib tashlash maqsadga muvofiq emas deb e'tiroz bildirdi. O'lka xalqlari milliy chegaralanish siyosatiga qat'iyan qarshi bo'lishiga qaramay, ularning talab va takliflari inobatga olinmadi, aksincha. 1924-yil 12-iyulda Markaziy komitet siyosiy byurosi O'rta Osiyo respublikalarida milliy chegaralanish to'g'risidagi masalaga yana qaytib, uni o'tkazish to'g'risida qaror qabul qildi. 1924-yilning 27-oktyabrida bo'lib o'tgan Sovet Ittifoqi Markaziy ijroiya qo'mitasi 2-sessiyasida eslab qoling, O'rta Osiyoda milliy davlat chegaralanishi o'tkazish tadbirlari to'liq ma'qullandi. Shunday qilib, hukmron markaz sa'yi harakatlari orqasida O'rta Osiyoning siyosiy geografiyasi sun'iy ravishda o'zgartirildi. O'rta Osiyo hududidagi Turkiston, ASSR, Buxoro va Xorazm respublikalari o'rnida, buni endi yozib qo'ying, 6 milliy davlat birlashmalari tashkil etildi. O'zbekiston ASSR, Turkmaniston ASSR, O'zbekiston ASSR tarkibida Tojikiston ASSR, Qirg'izlar yashagan hududlarda RSFSR tarkibidagi Qora Qirg'iz, ya'ni Qirg'iziston muxtori viloyati, qozoqlar yashaydigan tumanlarda RSFSR tarkibida Qozog'iston ASSR, Qoraqalpoqlar yashaydigan hududlarda Qozog'iston ASSR tarkibidagi Qoraqalpoq muxtor viloyatlari tuzildi. Natijada, ko'rib turganingizdek, yagona Turkiston xalqlari bir-biridan sun'iy ravishda uzoqlashtirildi. Bu hol sovetlarga ishonavering, o'lkada o'z hokimiyatini mustahkamlash uchun umuman tasavvur qilib bo'lmas katta imkoniyatlar yaratib berdi. O'zbekiston ASSR hududida butun hokimiyat O'zbekiston ASSR sovetlarining ta'sis qurultoyiga qadar muvaqqat inqilobiy qo'mita ixtiyoriga berildi. Shundan so'ng sobiq Buxoro Respublikasi hukumati raisi, taniqli davlat arbobi Fayzulla Xo'jayev O'zbekiston ASSR inqilobiy qo'mitasi raisi etib tasdiqlandi. O'zbekiston ASSR tarkibiga esa quyidagi hududlar kiritildi. Diqqat bilan eshiting. Sobiq Turkiston ASSRdan 9 uyez, 133 tuman va 7 qishloq okrugi, sobiq Buxoro Respublikasining 9 tumani va sobiq Xorazm Respublikasining 23 tumani joylashgan hudud endilikda O'zbekiston ASSR deb ataladigan bo'ldi. O'zbekiston ASSR tashkil etilgan paytda uning hududi, e'tibor bering, 312.394 kvadrat kilometrni, aholisi esa 4.447.055 nafar kishini tashkil etgan. 1926-yilgi ma'lumotlar bo'yicha milliy tarkibiga ko'ra aholining 74.2%ini o'zbeklar, qolganini esa boshqa xalqlar vakillari tashkil etgan. 1924-yil 5-dekabrda inqilobiy qo'mita butun O'zbekiston xalqiga murojaat qilib, O'zbekiston ASSR tuzilganligini va uning tarkibiga Tojikiston ASSR kiritilganini ma'lum qiladi. Biroq, shuni unutmangki, milliy chegaralanish bilan bir vaqtda iqtisodiy bo'linish ham o'tkazildi. Sobiq Turkiston, Buxoro, Xorazm respublikalarga tegishli barcha boyliklar yangi milliy respublikalar o'rtasida qayta taqsimlandi. Bu ishlar Sovet hukumati tomonidan maxsus tuzilgan O'rta Osiyoni tugatish komissiyasi boshchiligida amalga oshirildi. 1925-yil 13-fevralda Buxorodagi Xalq uyida butun O'zbek Sovetlari birinchi qurultoyi ish boshladi. Qurultoy O'zbekiston Sovet Sotsialistik Respublikasi tuzilganligi to'g'risidagi deklaratsiyani qabul qildi. Ushbu qurultoyda davlat hokimiyati oliy organlari tuzilganligi rasmiylashtirildi. O'zbekiston ASSR Sovetlari Markaziy ijroiya komiteti raisi lavozimiga Farg'onalik dehqon qo'shchi uyushmasi rahbarlaridan biri Yo'ldosh Oxunboboyev saylandi. O'zbekiston ASSR hukumati Xalq komissarlar kengashi raisi lavozimiga Fayzulla Xo'jayev tasdiqlandi. Samarqand shahri O'zbekiston ASSRning poytaxti deb e'lon qilindi. 1930-yilda esa poytaxt Toshkentga ko'chirildi. 1925-yil may oyida O'zbekiston Sovet Ittifoqi, ya'ni ASSR tarkibiga kiritildi.
Bu esa o'z navbatida SSR konstitutsiyasini O'zbekiston hududida ishlashini ta'minlab berdi. 1927-yilda qabul qilingan O'zbekiston SSRning 1 va 1937-yildagi 2 konstitutsiyasi ham unutmang, amalda SSR konstitutsiyasining oddiy ko'chirma nusxasi edi xolos. Chunki O'zbekiston qog'ozdagi suveren respublika bo'lib, amalda markazga tobe bir ulka edi. U o'z xalqining milliy manfaatlariga oid biror bir dolzar hayotiy ahamiyatga molik masalani ittifoq hukumatidan xoli mustaqil hal eta olmasdi. Binobarin, respublikaning ichki va tashqi siyosatiga daxldor barcha masalalari faqat markaz xohish irodasi bilan hal qilinardi. Hatto O'zbekistonning ma'muriy hududiy tuzilishiga oid masalalar ham ittifoq hukumat tasarrufida edi. Bunga esa oddiy misol sifatida 1929-yilda Tojikiston ASSRni O'zbekiston SSR tarkibidan chiqarilib, Tojikiston SSRga aylantirilishini hamda Sovet ittifoqi ya'ni SSR tarkibiga olinishini aytishimiz mumkin. Shunday qilib, bir gala eshak sifat to'ng'izlarning eshaklarcha rejasi ish berib, bir necha 10 asrlar davomida bir-biriga qondosh, qarindosh bo'lgan xalqlar bir-biridan ajratib yuborildi. Ishonamizki, mavzuni sizda savol tug'ilmaydigan darajada bayon qila oldik. Turfa olamni kuzatishda davom eting. Siz kutgan kerakli tarixiy ma'lumotlar hali oldinda.